Assalomu alaykum, aziz do'stlar. Abrorbek Raimov kanaliga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz Sergeli mashina bozoridan Spark so'ragan obunachilar uchun Spark narxlaridan bo'ladi. Video boshidan like bosib, kommentariyada fikrlarni yozib qoldiring. Kanalda yangi bo'lib tomosha qilayotganlar obuna bo'lib qo'yamiz, do'stlar. Bilaman, hozir quyida keltiriladigan muammolardan hech bo'lmaganda ikkitasi sizda bor. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlarga maxsus massajyor apparatlar, bo'g'im og'riqlari, revmatizm, artrit, poliartrit, osteoxondroz, bo'y pastlik, buyrak, jigar, oshqozondagi yallig'lanishlar, protein, kreatin, geyner, aminokislota kabi barcha turdagi sport ozuqalarini Sof Savdo onlayn magazini orqali topishingiz mumkin. Butun Rossiya va O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. 2018 sizlarnidan aka bu ham? Bulardan. Hop. Oqdimi aka? Hop, 2017 5800 ekan narxi. Benzinda mashina, ABS bor. ABS bor, mashina benzinda, katta motor, Spark 1.25 lik motori. Bolalarimiz holati yaxshi turibdi. Chexollarimiz bor. Mashinani bitta aylantirib ko'rsatib beraman. Bosaveramiz. Ma'lumotlarni ko'rsatib o'taman. 2017 93 508 07 10. Bo'ldimi? Bo'ldi, tamom. Siz emasmi aka bu? Yili bilan narxini aytib yuborolmaysizmi? Nima kanal bu sizlar? Vanishi Rus YouTube kanali. 2020. 2020 narxi Narxi 8300. 8300 ha? Пробеги nechta bor? 120. Краска to'rt. Telefon nomer qo'ymayapsizmi? Ayting. 94lik 94lik 8 608 06 06 99. Kraskasi toza. Shunaqa. Endi mashina nomer tushib qolmasin deganlar uchun Yili ko'rsatmasdan oldik. Bumi? 5300 ekan, do'stlar, bu. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqib qolaverasizlar. Bu sizdan emas aka? 10 mingga sotildi bu. Yili necha edi aka buni? 2022. 2022 avtomat 10 mingga sotilibdi, do'stlar. 21 ming пробег bo'lgan ekan. Sparkni yangisidan haydayman deganlar bo'lsa, zo'ridan haydayman deganlar bo'lsa, mana Bugun sotildi. Bugun sotilgan mashina. Rahmat aka. Xo'p. Bu yoqqa qarab yuramiz. Ha, tog'a, mana shu tarafdan ko'rsatsak, manimcha. Yaxshi. Buni egasi yo'q, yopib qo'yibdi. Assalomu alaykum. Aka, ko'rsatsak bo'ladimi YouTube'ga? Bo'ladi. 2012 Qasam chiqarib oling, olamiz. 12 ekan. Bolalarimiz holati. 380 ming yurgan. Chexollarimiz bor. Gazi ham bor. Bo'ldi aka. 5000 ga beramiz. 5000 ga bo'lishi. 1,5 motor, katta motor. Metani bormi deyman 65 ta? Metani ham bormi? Metani ham bor. Tayyor minishga, mana. Ichlari top toza. Bezabez ekan, ha, lekin. Yo'q. Ularda bezabez chiqqan. Bitta mana shu kapotni ustida kraskasi bor. Qolgan joyi top toza. Faqat naqd kam aka bu? Karnizda bor xolos. 90 507 57 57. Mana shu bor xolos. Qolgan yog'i top toza. 5000 ga 5000 ga berib yuboramiz. 5000 ga. 22. 2022-yil 42 ming yurgan, pakalangni prapari bor. Kraska toza. Toza. Avtomat. Bu fuli. Shoxlari bor. 42500 90lik 507 57 57. Aka, bu qanchadi? Bu 9,5. Naqdga faqat, a? Ha, naqdga. 9,5 mingga Spark faqat naqdiga, do'stlar. Qiziqqanlar bo'lsa, aloqaga chiqib ko'raverasizlar bemalol.